Necha yildan beri shoferlik qilasiz? 35 yildan. 35 yil. G'ijduvondan chiqasiz yoki Toshkentdan yo'lga chiqasiz. Asosan maynangizga aylanadigan xayollar yoki qanaqadir bir fikrlaringiz bilan bo'lishing, odamlarga shu qiziq ekan. Xayol shu nima, yo'lovchilarni sog' salomat manziliga yetishni xayol qilib chiqaman. Sog' salomat ko'rib kelaylik, Alloh taolo uzoq yo'l bersinlar bizga, shoferlarga, hammamizga, hamkasblarimga. Shu borib kelamiz, nabiralarimizni o'ylaymiz. Sog'inch bo'ladi, ha, baribir sog'inch. Ha, Uy sog'inchi. Sog'inch Xo'p. bo'ladi. Yangi shofyorlik qilmoqchi bo'lgan shofyorlarga qisqacha bir o'zingizni fikringizni aytsangiz, nimalarga ahamiyat berish kerak? Bu ishni o'rganish uchun qanaqa narsalarga, nozik nuqtalarga e'tibor berish kerak? Основной ahamiyati shu yo'lga diqqat bilan qarash kerak. O'zingizni xayolingizni har xil nima qilib jalb qilmaslik kerak. Ikki xayolingiz faqat yo'lga bo'lishi kerak. Rahmat. Hech nimani o'ylamasdan faqat xayollaringiz yo'lga bo'lishi kerak. Yaxshi dam olib, uxlab yo'lga chiqish kerak. Ha, dam olib, miyani dam olib, to'ldirib chiqish kerak. 60 yillik shofer bo'lgan vaqtingizga mana shunaqa ko'rishib turish nasib qilsin, братан. Rahmat sizga. Rahmat. Ushbu videoni mana shunaqangi преданный shofer akalarimizga jo'natib qo'yasizlar.